Telefonam qilar. Telefon qo'yaveradi. Kelasin demisin. Bu chaqir bola. Kelyapsizmi hozirga? Shom bo'ldi deb. Futon degan. Futon bo'ya bo'lgan bizga. Futon bo'ldi. Yo, biz to'lka aynaqa. Manikin qilmadik-da. Manzurami? Ha. Bu bo'lsa. Ona jinigacha. Ashingachi? Nimaga qilmadi? Ashim tut bir tutdi manikin qilib qo'ysak dahshat bo'lardi. Manikin beraman dedi. Kim? Aytgan internet salonida ishlaydi ekan 18 qizmas bor ekan. Qani? Ayam klienti. Qani? Qani ayam uni var? Tutdi, yetardi, tutdi. Zo'r qilib bir manaqa kelin ko'yinglaringni qilib qo'yardi qizim. Вообще кадамоди тутта манекен кылелик ая демапсан шунчаны кылган энди неме ду тору нилу ам пулам деген жок го бекер кетеди иттеге айтайлыйм